1-fevralda Erkin bilan urushadi. Erkin bo'ladi deb. Gold urushadi. Doston Bozorov urushadi. Men urushaman. Yana kimda Sardor degan kamarga Samarqandda hozir bizlarning zalda shug'ullanadigan bola urushadi, kamarga urushadi. Yomon kishi, yomon yonadigan janglar bor do'stlar, mana shu fevral oyida nasib bo'lsa, yonadigan janglar bor akalar. Приём imda aytolmayman akalar, qanaqa приём qo'llashimni, chunki приём imda aytsam, erta video chiqib ketib, приём imni bilib qolsa, u menga zo'rlik qilib qo'yishi mumkin. O'shaning uchun endi приём ni nasib bo'lsa jangda ko'rib olasizlar. Men qanaqa o'zimni приём larim bor akalar, ancha zalda o'rganib, qanaqa jang qilishda, men oldingi janglarimga qaraganda bu safar endi umuman только давление beraman, только bosim qilib shunaqa bir jang ko'rsataman. Nasib bo'lsa u hali u qanaqa приём im bor.